Xo'sh, o'rtoqlar, bugun biz bitta do'konga kelganmiz. Pulni jigarini uzib oladigan joyi. Mana shunaqangi narsalar bor. Mana ko'ringlar, 1700 so'mdan bir donasi. Bitta пара shunaqa bo'ladi, 1700 so'mdan. To'liq videosini qilamiz. Ha, qilib qo'ydik, съёмка ni qilib oldik. Заказ ni beraverasizlar, aytib berchi, birga bir foyda. Birga bir foyda. Вообще arzon narsalar. Mana bu narsalar ko'ringlar. Вообще копейка dan bular. Bunaqangi narx topolmaysizlar. Mana shu 1 million tikib 1 million foyda qilaman yoki 500 ming tikib turib 500 ming foyda qilaman degan joyga kelganmiz. Eng zo'r joy. 10 ming so'mlik do'kon, boshqa balo battallarga вообще dahshat narsalar. Taroqlar ham вообще arzon. Mana ko'ryapsizlar. Bunaqangi narsani topish qiyin. Ha, lekin mana biz sizlar uchun harakat qilib qo'ydik. Bugun to'liq videosi chiqadi. Olib foydalanaverasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. 1700 so'm jupi. Bosaverasizlar. Quloqchin, перчатка, hamma narsalar tashlab kelyapti, xudo xohlasa.